Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Dustin Poirier Conor McGregor tomonga yaxshi gaplar qildi. Justin Gaethje intervyu berdi va keyingi jangi haqida batafsil gapirib berdi. Og'ir vazn chempioni Gano bo'lsa, UFC bilan qanday o'yinlar qilgani haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kuni sifatli tezkor video bo'layotgan uchun bitta dahshat like bosing. Menga boshlanasi kerak emas, do'stlar. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC'ning topuvi yengil vazn Justin Gaethje intervyu berdi va mag'lubiyati bundan tashqari keyingi jangi haqida batafsil gapirib berdi. Mag'lubiyat bu men uchun eng katta motivatsiya. Aynan shunga men bu safar zo'r formada bo'laman. Men har doim o'zimni murabbiyimga aytaman, ya'ni ko'proq ishlashim kerak edi. Ba'zilarida men unga turib olaman. Shunga mendagi odamlarga mag'lubiyat katta motivatsiya bo'ladi. Men zo'roq qila olishimni isbotlashim kerak. Agar shu yerga shubhalar bilan borsangiz, mag'lubiyatga uchraysiz. Shunga men ko'proq ishlashim kerak, ya'ni men o'zimga ishonchimni mustahkamlashim uchun. Men butun umr bitta narsa uchun mehnat qilganman, ya'ni chempion bo'lish uchun. Michael Chandler bilan jangga o'tib ketishda oddiy qadamayman. Men har bir jangimda lider bo'laman, ya'ni o'sha odam kelayotgan ichida men bo'laman. Bu bor narsa, men shunday jang qilaman va bu boshqalardan farq qiladi meni. Men u yerga boraman va bu balansni sindiraman va bu vaqt vaqtliroq va tezroq qilaman. Men bu divizionda eng qaltis odamman. Qolganlari bo'lsa menga muhim emas. Mening rekordim 22 va 3, 19 ta nokaut. Lider divizionda kimda bunday rekord bor? Menga ayting. Bulardan hech birisida bunday narsa yo'q. Bundan tashqari boshlang'ich janglarimda menda 9 ta bonus bo'lgan. Ulardan hech biri shunday narsaga erishmagan deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta, do'stlar, Justin Gaethje jangni oldingi motivatsiyasi juda ham zo'r va Justin va Chandler jangini kutayotganlar bo'lsa, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz, do'stlar. Bu paytda bo'lsa og'ir vazn chempioni Ngannou UFC bilan ular orasida qanday kelishmovchilik bo'lgani haqida gapirib berdi. Vaqtinchalik kamarbandni xotirga solmaydi. Yo'q, bunday emas. Cyrilning o'rnida bo'lganimda ham bu jangni qabul qilgan bo'lardim. Chunki albatta hammaga imkoniyat kerak. Bitta muammo shundayki, bu narsani qanday qilishgani. Bu UFC tomonidan menga bosim qilishni yo'laydi. Aynan shunga men o'zimni yaxshi his qilmadim. Meni bezovta qilgan narsa bu jangni reklama qilish uchun ular menga bosim qilishdi. Ya'ni sen xohlagancha dam olishing mumkin. Dam olib bo'lgandan keyin telefon qilib, biz senga jang beramiz deyishgani. Albatta, bular hamma mani boshqarish va menga bosim qilish uchun edi deb aytib o'tdi Ngannou. Eslatib o'taman, do'stlar, Ngannou Lewis bilan jang qilish kerak edi, ammo bu narsa sodir bo'lmadi, chunki Ngannou bu jang ko'proq vaqt olishgandi. Shu sababdan UFC'ni jahli chiqib, endilikda Derek Lewis va Cyril Gane jangini qilishdi. Shu sababdan bundan Ngannou xursand emas. Albatta, do'stlar, bunga ham o'zingizning fikringizni bildiring. Bu paytda bo'lsa Dustin Poirier Conor McGregor tomonga yaxshi gaplar qildi. Unga u jang qilgan jangchilardan qaysi birini zarbasi kuchli deyishganda shunday javob berdi. Albatta, Conor men jang qilgan jangchilar ichida eng yaxshi udarnik. O'zgacha jangchi, bu aniq. Men 3 ta jangimiz davomida men McGregor xavfini sezganman. Chunki birinchi jangimizdan tashqari Rohan tomonidan ikkinchi, uchinchi jangimda umuman boshqa darajada bo'lganman. Birinchi jangda mag'lubiyat esa albatta meni ruhiy tomonim tufayli bo'lgan deb aytib o'tdi Dustin Poirier. Shaxsan men uchun ham, do'stlar, Dustin Poirierdan bunaqa gaplashdi juda ham qiziqarli bo'ldi. Do'stlar, Conor McGregor va Khabib bundan tashqari Habibga bo'layotgan bosimlar haqida ertaga batafsil video chiqaraman. Shu sababdan ertaga ko'proq video bo'lishi mumkin. Shuning uchun, do'stlar, albatta Habib va Conor haqida bo'layotgan ko'p narsalarga qiziqayotganlar bo'lsa, ertaga kanalimizni xabar oling. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar. Hammalarga katta rahmat, do'stlar.